Hassaten mu'minlarga şafqat egasi bo'lganliklarini Alloh taolo Tavba surasi 128-chi oyatda aytadi. Astag'firulloh. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ صدق الله العظيم بتحقيق sizlarga o'zingizdan bo'lgan ya'ni insondan odam bolasidan bo'lgan sizni mashaqqat chekishingiz uning uchun og'ir bo'lgan sizni qiyinchiligingiz unga qiyin bo'lgan. Sizni saodatga yetishingizga tashna. Ummat qachon bu baxtni, haqni ko'ra bilarkin, bunga amal qilarkin va dunyo va oxirat saodatiga erisharkin deb tashna bo'lgan. Mu'minlarga mehribon bo'lgan payg'ambar keldi deb Alloh taolo aytadi. Demak Ota ona bolasiga qanaqa shafqat qilsa, qanaqa yuragi achsa, qanaqa mehribon bo'lsa, Allohning rasulini ummatga bo'lgan shafqati undan ziyoda. Hadis muborakda la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min validihi va waladihi wan-nasi ajma'in. Sizlardan biringizga men ota-onasi, bola-chaqasi va butun insonlardan ko'ra suyukli bo'lmagunimcha mu'mini komil bo'lmapti, iymoni mukammal bo'lmaydi dedilar. Ota-onasi, bola-chaqasi butun insoniyatda. Mana shu hadisi hikmatiga diqqatingizni qaratsangiz buni haqiqatini topasiz. Nima uchun biz ota-onamizdan ko'ra yaxshi ko'ramiz? O'sha ota-onamizni hurmat qilishi, xizmat qilishi, duolarini olishi, qachon ularni duolarini olsakgina jannatga kirishni Rasululloh o'rgatdilar. Agar bu qadar o'rgatmagan bo'lganlarida edi biz ota-onalarimiz bunchalik hurmat qila bilmasdik. Shunaqa bolalar bor. Miyasi zaharlanib, viruslanib qolganda bir noto'g'ri yo'lga kirib qolgan. Yomon oqimga kirib qolgan. Ota-onasi "Bolam, meni norozi qilyapsan, yaxshi emas, yuzimni yerga qaratyapsan, odamlarning oldida uyalib qoldim, bu yo'lingdan qat" desa nima deydi? "Sizlar bir meni oddiy dunyoga kelishimda bir sabab vositachisizlar xolos" deyapti. Ko'rdingizmi? Qanchalik ularni Shayton yo'ldan urganligi. Meni dunyoga kelishimda oddiy bir sabab vositachisilar xolos deyapti. Bilmaydiki, agar haq ustida ota-ona rozi bo'lmasa, joy namozi teshib yormaydimi? Dunyoni saxovatga to'ldirib yormaydimi? Foydasi yo'q uni. Eng zo'r saxiy odam bo'lib ketmaydimi? Qo'li ochiq, foydasi yo'q. Ertadan kechgacha masjiddan chiqmaydimi? Foydasi yo'q. Ota-onasi haq ustida undan norozi bo'lsa. Buni kim o'rgatdi bizga? Rasulullah o'rgatdi. Sallallohu alayhi vasallam. Farzandlarni dunyo va oxiratda ham baxtli, saodatli ota-onasini yuzini yorug' qiladigan qilib tarbiya qilishlik. Kullukum ro'in, har biringiz rahbar, har bir rahbar qo'l ostidagilardan so'radur deb turib, ahli ayoli farzandlarga mas'ul qilgan kim edi? Rasululloh edilar. Ularga halol yegizish, halol kiygizish tarbiyasini, axloqini, odobini chiroyli qilishni o'rgatgan kim edi? Rasululloh edilar. Aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, qavm qarindoshlarimiz kim umri uzun, rizqi baland bo'lishligi, mo'l ko'l bo'lishligini xohlasa, qarindoshchilik rishtalarini bog'lasin dedilar. Shuning uchun ham va hokazo sanasa ketaveradi. Ummatni Rasululloh oldilaridagi qarzdorligi tugamaydi. Ad-dallu alal khayri kafa'ilihi dedilar hadisda.
bir yaxshilikka dalolat qilgan odam xuddi o'sha odam qilgan nima ish qilgan bo'lsa, shunga berilgan ajr savobdan kamaytirilmasdan beriladi. Birovga aytdingiz, Subhanallohi va bihamdihi Subhanallohil azim desang, jannatda senga daraxtlar ekilar ekan. Sizni shu gapingizda befoyda gaplarni g'aflat bilan yurgan ekanman, qani bir o'zimga vazifa qilib olay deb turib boshladi. Har bir Subhanallohi va bihamdihi Subhanallohil azim deganida sizga kamaytirilmasdan qancha savob berilsa unga shuncha yoziladi. Yaxshilikka ota-onangga hurmat qil. Farzandlaringni halol yedir dediz. Odamlarga husn-u xulq bilan, chiroyli muomala bilan muomala qil. Mana shu aytganingiz sababli u o'zgardi. Aytganingizni qilishni boshladi. U qancha savob olsa, shuncha savob sizga kamaytirilmasdan beriladi. Rasululloh ummat ustida turibdilar. Har bir yaxshilikda. Shuning uchun u zotning haqlarini ado qilib bo'lmas ekan.